Ozgina ko'rib o'tkazib yubormay turinglar. Farzandli bo'lganimga 7 oy bo'pti, lekin mana shu kichkina qorinchamni qancha dieta qilsam ham ketkazolmayapman. Man nima qildim deb o'ylaysiz? Yechim topdim. Упаковка sidan уже nimaligini hamma bilyapti. Vaip Uzbekistan. Man bulardan videolarni ko'rib ko'rib Skims Body oldim. Mani qaranglar deb, buni qaranglar. Lekin размер ingizga shu mos deb manga jo'natishdi. Bundoq ushlab olib kelaman. 97 santimetr. Cho'zilishini qaranglar. Cho'zilsa kerak. Voy, вообще. Мощные. Bir minut, hozir aytaman. Birinchi marta kiyishingizga qiyinroq bo'lar ekan, lekin результат shunga arziydi. Boyagina qaranglar, hozirgina qaranglar, qornim qani. Va bemalol yuryapti. 91 santimetr qo'lim tushgan. Bu degani bitta body bilan 6 santimetr qornimni qisqaryapti. Shularni tavsiya qilaman, ayniqsa кесарево bo'lganlar. Bilsanglar, кесарево bo'lgan ayollardan ko'proq beli og'riydi. Bu beli прям ko'tarib mahkam ushlab turibdi. Hammaga xayr, Skims Body testimizdan o'tdi. Menga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.